Ta'lim tizimini barcha pog'onalarda o'qishga intilgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlaymiz va ularga iloji boricha ko'p-ko'p sharoitlar yaratamiz. Bunga eng avvalo 2022-2026 yillarga mo'ljallangan xotin-qizlar ta'limining qo'llab-quvvatlash yangi dastur qabul qilamiz. Dastur doirasida poytaxtda asosan xotin-qizlarni o'qitish uchun davlat xususiy sheriklik asosida to'qimachilik sohasidagi alohida universitet tashkil qilamiz. Faqat ayollar uchun. Joylarda paxta to'qimachilik, pillachilik va junchilik klasterlari ishtirokida universitetning har bir viloyatda texnikumi ham ochiladi. Faqat va faqat mutaxassis kerak bizga. Mana men kecha yangi hayotga, yangi korxonaga bordik. So'radim men rahbardan, "Sening eng katta qiynayotgan nima?" desam, "Kadr qiynayapti" dedi. "Eng zo'r texnologiya turibdi." "Kim ishlayapti?" desam, "Turkiyadagi vakillar ishlayapti." "Nech bir oylik bo'layapti?" "5 mingdan 10 ming bir oyga beryapman." "Shuni hozir o'zimiz pul berib o'zimiz o'qitib olaylik mutaxassislar." Yangi o'quv yilidan boshlab oliygohda, texnikum va kollejda o'qiyotgan qizlarga ta'lim kontraktlarini to'lash uchun ilk marotaba 7 yillik foizsiz kredit berish joriy etiladi. Hech qanday foiz bo'lmaydi, 7 yilga beramiz. Buning uchun 2022 yilda banklarga 1.8 trillion so'm, kelgusi 5 yilda 8 trillion so'm mablag' ajratiladi. Yangi o'quv yilidan boshlab magistraturada o'qiyotgan qizlarning kontrakt pullari to'liq byudjetdan qoplab beriladi. Har yili 50 nafar qizlar nufuzli xorijiy oliygohlarga bakalavr va 10 nafar magistraturaga yuboramiz. Har yili har bir viloyatda ehtiyojmand oila vakillari ota yoki onasi yo'qotgan 150 nafar qizlarning jami hamma viloyatda 2100 nafar qizlarni ta'lim kontraktlari mahalliy byudjetdan to'lab beriladi.